qizim chiqib ketdik, buni qo'rqitdi, qattiq bir holat bilan. Oxiri hammani chiqarib yuborib, meni chaqirib, bitta shifon ko'ylakni deb siz ajrashib ketganmisizlar? Ha, chunki siz tashlab ketdingizmi ularni? Men tashlab ketdim, yashash iloji bo'lmadi-da, harakat qilib, sizni qiynaydi dedi bu qiz bola dedi. O'g'il bola bo'lsa mayli dedi. Bo'lmasam ular yashagim kelyapti dedi, lekin dedi, noiloj dedi, iloji yo'q. Siz boring u yerda dedi, sizga mehribonlar bor dedi. I dedi, eshik meshik dedi, yurmaysiz o'zingizga dedi. Kimga yalinasiz dedi. 28 sotik hovli, 8 xona uy. Qo'shalar xotin bilan yashaysiz. Devor olinmagan bu yerda. Men gaplashmayman ham. Mani oldin sevganlari bo'lgan, ismimga uylanib ketdilar. Flyagalarda suv tashirdim, tandirlarda non yopardim. Hammasiga sabr qilganman. Hayotda al deydigan insonlar ko'p. Qani uyda o'tirg'izib ro'zg'orga top kelsin, men guldek qilib hamma yonib tushib qo'yaman. Ana, endi ertadan odamlar gap so'z qiladi-ku, undan qo'rqmadingizmi? Gap so'zi gapirar endi. Hammasi o'zini yo'liga gapirsa, aytaman. Sen yolg'iz emassan, uxlagin bolam. Yolg'izlik nimadir otangdan so'ra. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Assalomu alaykum. Bizni tomosha qilayotganingiz uchun tashakkur bildirib, shu narsani eslatib o'tmoqchi edik. Agarda bugun qaysi bilingizni, dilingizni kimdir og'ritgan bo'lsa, siz undan aslo xafa bo'lmang. U nohaq gapirgan bo'lishi mumkin. Siz haqsiz, ammo bir narsa haqiqat. U faqat o'zining kimligini sizga va elga bildirib qo'yibdi xolos. Biz esa taqdirlarni izlashda va baxtli qilishda davom etamiz azizlar. Assalomu alaykum. Muhabbat qan to'g'ri yetasiz. Xudoya xudovanda hech qachon hech kimni dilini biz ranjitmaylik. Bizni dilimizni ham hech kim ranjitmas. Aytganingiz kelsin. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Ha azizlar, biz sizga muxlislar, teletomoshabinlar va yoki bo'lmasam o'zimizga yaqin insonlarimiz sifatida sizni qabul qilganmiz, chunki siz har qanday vaziyatda ham nima ish qilishingizdan qat'iy nazar 19:00 bo'ldi deguncha Zo'r TV telekanaliga mixlanib qolasiz va deydilaringiz albatta biz tomonda bo'ladi. Biz nima ham derdik, sizni boringizga shukr. Qadrli, sodiq va sodiqa muxlislarimiz. Xo'sh, boshlaymiz bo'lmasam. Shuhratbek Parpiyev 64 yoshda ekanlar, Andijon viloyatidan kelibdilar. Ahli ayollari vafot etgan ekan, oliy ma'lumotli ekanlar, pensiyada ekanlar. Qadar voqi, dastur boshida biz o'zimizni hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Demak, Qamar kitob savdo do'koniga, Samiya Collection, Mudo Concept, Validam va shuningdek Maro oshxona jihozlari to'plamiga minnatdorchilik bildiramiz. Shuhratbek Parpiyev 64 yoshda Andijon viloyatida dunyoga kelgan. 3 marotaba turmush qurgan. 2 marotaba ajrashgan. 3-chi ayoli esa vafot etgan. Shuhratjon 9 yoshli qiziga g'amxo'rlik qiladigan mehribon ayolni uchratsa, u bilan baxtli bo'lishiga ishonadi. Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutini tamomlagan. Bugungi kunda Shuhratjon bir o'zi qizi bilan birga istiqomat qiladi. Hayotdagi shiori hayot bu oniy o'zgarishlar zanjiri. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ijodkorlar, hamisha omad tilaymiz. Rahmat. Shuhratbek Andijonni? Asaka shahrida. Ishlarda ishlaganman, hozirda pensionerman, oz-moz tadbirkorlik bor. Shu? Ahli ayoliz vafot etgan ekanlar. Vafot etdi yaqinda. Necha yil birga yashadinglar? Men bu ayolim uchinchisi. Uchinchisimi? Ha. 11 yil yashadik. Mana qizim yonimda keldi. O'tganiga 2 oy bo'ldi, 10 oy yotdi. Ya, to'xtab turing. Birinchisidan keldi. Birinchisidan 78-yinchi yil uylangan. Institutda o'qib yurgan davrimda taqdir kelishmasdan ajrashganmiz. Bir 2 yil, 3 yil yashab. Bola yo'q. Bor, ikkita o'g'lim bor. 80-yinchi yil, 81-yinchi yil bolalar bor. Ular yaxshi, hammasi yordam qilish turishadi. Xabarlashamiz. Alohida turadi. Alohida turadi, uylar bor, ham yo'q joy. Ayolingiz ham bormi o'sha? Onasi bilan gaplashmayman. Yo, endi onang bormi deb so'raysiz. Shunchalik yuz ko'rmas bo'lib ketishga nima sabab ekan? Endi studentda qo'lida nima bo'lar edi? Yo'qchilik bo'ladi u mahalda. Xo'p. Qachon shifon ko'ynaga berasiz u deganda ketib qolganman Toshkentga qarab Andijondan.
Kliniğe gitken misin? Ha, araklar mı? İnstitutken. Kaçın şifon kuyulak ne? Ha, bu mı gel? Bitti şifon kuyulak ne deyip siz açılaşıp gitken misin? Ha, çünkü... Siz taşlap gittiniz mi ona? Ben taşlap gittim, yaşaş ilacı bulmadı da hareket kılıp. Hatta ki uydan başka otomanamdan acırıp hareket kıldım yaşaş üçün. Ha. Stüldüğümde. İlacı bu mu gel? Kullas ikincisi? Şurada gel. İkincisi? İkincisi... Şu yerde okup, kaytıp oryandan iki gün takdir bilen uylandım. Kırgızistan fukarası ya. Özbekistan'a uttik. Hem yok neresi çayda buldu. Bir oğlum var. Çıraylık yakışık. Üçüncü bala. Hazır yanımda. Bir deval koştum. O zaman yanımda. Yaşayımız. Ayol. Hop. Ayol. Kırgızistan'a var ki buradı. Şu bilen. Fazla iki nabirem var. Bir oğlu bir kız yanımda. Mikriban. Her günü. İkinci ayol izle. Kızım bilen bir gelişim. Katta kılış yaptı oğlu. Şeydik. Hop. Ondan ki bunu onası diye turmuş kurdum. Bu üçüncüsü. 11'yi ideal yaşadık. Ha? Bu ötünü aldıradık operasyon bu oldu. Bu ikinci kim? Operasyon. Bu. Bula Anjon'dan bula? Ha bu özümüzü. Ha. Hı hı. Aha. Asakadan. Vafat ettiler. Vafat et. Operasyonda öt yuvarlıgenden ki gün. Oşkazan asibiz işten çıkmışkenden ki gün. 10 ay yatıp 95 kiloydu, 35 kilo olup koyduk yakında. Bunlardan ne işte bula? Bir kızım bana. Bir kız. Yanımda geldi. Hasılar ha, gördüm ben bile görüştü. Görüştü. Demek ki. İsmi Şahin Ahan. Vafat etken yılları? Bana yakın 2 ay buldu. 2 ay. 3. ay öttü. İşçimizde karagende ahlayalıyızım. Borup oylanın. Yor yor. Ha, vasiyatı. Aytı. Şimdi yıklap çakırdı. Oldu. Karındaşlarını çakırdı. Ha. Kigin kızını çakırdı. Ahri hammani çıkarıp varım. Beni çakırıp. Kızım ekonomizi yapıyorken de. Kızım. Çıkıp gittik, bunu korkuttuk, kattık bir halat böyle. Kekin ne kekin? Çıkıp gittikenden ki, siz bundan dedi, korkmayın dedi. Neme geldiysem, sizi kıyneydi dedi, bu kız bala dedi. Oğul bala bu semayliydi dedi. Şu bilen dedim, yandan bu savudu dedi. Çıkarıp yordu. Kekin bana vasiyat kıldı. Menden razı olayım, şimdi ben ketemem kol götürdüm dedi. Ölmesem olardı, yaşakim keli yaptı dedi. Lekin dedi, na ilacı dedi, ilacı yok. Ben dedi, şu kızı taşlayayım ben, merakamı otkizasız, beni telaşmayın, anamın yanına koyuşadık, anta yurt dedi. O barı koyduk, merakasıya oturdum, hakikaten ayetken kıl kekim varmadım. Onun ben bilenki, ozu bilenki, benim kolumda oğlu var. Cakistan otkizip, havazı körsetken cahiyge, o üzüldü. Ne, vasiyat kıldı ki, merakadan ki, ilacımızda 40'ını otkizip durup, kelindi, op gelin dedi, uyda 40'da, uyda kıldım, otkizip, 40'dan ki, merasımdı. Abette kelinde opki verişti. Hazır kelin uyumda. Oğlunu uylantırdı. Oğlunu uylantırdı. Uyuyordu. Cay verdim bana. Bağrım geldim. Şimdi fakat şu kızım kaldı, uzun kaldım. Hazır iki omuz bir tek şimdi ona çağımız var. Okudu yapman, obor yapman, opkeli yapman. Hazır hiç kimi inşanmıyım ben. Uyattı ki hiç kimi inşanmıyorsunuz. Siz ha. Dedi, oziz karayın. Çünkü sizde dedi, yeterli derecede malumat var. Şuradaki en asasisi. Ayoliz har kuni yor-yor ko'rar ekanlar. Har kuni ko'rishardi. Rahmatli har kuni har kuni ko'rib, oxiri aytdi-da. Ha. Otangiz yo'q dedi. Haqiqatda otam yo'q, onam yo'q, akam yo'q, opam yo'q. Endi o'zim ketyapman. Ukalarim bor, o'zlarim o'zi. Siz boring u yerda dedi, sizga mehribonlar bor dedi. I dedi, eshik-meshik bu yerda yurmaysiz o'zingizga dedi. Kimga yalinasiz dedi. Boring uyatmasdan dedi. Joylari jannatda bo'lsin. Ha. Qizingizni chaqiraylik. 47 yoshida ketdi. Mani quchoq olib ko'rishdi hozir. Jonim qizim. Assalomu alaykum. Hammalarga bir bor. O'tiramiz kechqurun. Yon borib yotadi, o'tirib yonimga dada dedi, "Alla ayting har kuni." Chidamadim, she'r yozdim. Agar ruxsat bersang, o'qib beraman. Sen yolg'iz emassan. Uxlagin bolam. Yolg'izlik nimadir otangdan so'ra. Har gal yondoshib bilan alla so'raysan, allaga to'ymading uyqudan ko'ra. Onang ham ketdi-da ko'zlarim yoshlab, oppoq varaqlarni yostiqqa tashlab. Ikkimizni o'ylab so'ylaysan so'zing, hech bo'lmasa 10 yoshga kirgindi o'zing. Yolg'izligim o'ylaysan hozirdan tez-tez, momo oyim shoshilma vaqti bo'lar kez. Deylik, keldi degin yangi bir ona. Ko'ksini ochadi kulib quvona. Ilk bor nafasini yuzingga ursa, chindan quchasanmi qilmay bahona. Onangga o'xshamas qancha qilsa ham. Otangga o'xshamas qancha qilsa ham. Bu so'zlar oddiy so'z eshitkim bolam. Boshidan o'tkazgan do'stim va onam.
mayli baxting ko'ray o'lmayin o'zim. Rozi bo'lsang roziman, mehribon qizim. Sen yolg'iz emassan otalik so'zim. Tinmay alla aytay qizginam ko'zim. Shu she'rni bitdim ko'zimda yoshla, jonim omon bo'lgin odimin tashib. Rahmat. Shu qiz mashhur. Yaxshi ko'rasizmi? Voy jonim. Shahina xon mikrofonni oling-chi qizim. Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Shifokor bo'laman. Shifokor bo'lasizmi? Nima qilasiz shifokor bo'lib? Bemorlarga qo'l qilaman. Ha. Va ularga yordam ulashaman. Aha. Yaxshi. Hozir yaxshi o'qiysizmi? Maktabda? Yaxshi o'qiyman 5 kunga. 5 mi? Ha. Nechinchi sinf? 4-chi sinf, 6 bazal bo'lgan. Onasi filologiyani bitirgan jo'n universitetda. Men to'qimachi ikkalamiz. Onasining oti nima edi? Shoiraxon Akbarova. Otangiz bugun Xudo xolasa albatta bitta, a? Sizga yoqadigan, sizni boshingiz silaydigan, Xudo xolasa, a? Ona olib ketarlar sizga, xo'pmi? Endi chiqib turamiz asal. Shotakani tarixi va albatta boshdan o'tgan umuman hayoti bizni qaysidir ma'noda bir qalblarimizni jumbushga keltirdi, lekin haqiqatan ham bu hayot. Biz esa taqdir yo'llarini izlashda va savob ishda davom etamiz. Muhiddinjon Qurbonov keling, 52 yoshda ekanlar, Farg'ona viloyatidan kelibdilar. Ajrashgan ekanlar, dehqon ekanlar, ustachilik ham qilar ekanlar. Muhiddinjon Qurbonov 52 yoshda, Farg'ona viloyati Buvayda tumanida dunyoga kelgan. Bugungi kunda dehqonchilik hamda ustachilik bilan shug'ullanadi. 4 nafar farzandi bor. Ayoli bilan ajrashgan. Hayotdagi shiori harakat harakatsizlikdan afzal. Shuni esda tut. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Muhiddinjon. Rahmat. Xo'sh, Farg'ona viloyatini? Buvayda tumanida. Buvaydada. Xo'sh. Necha yil yashadingiz? Farzand bormi? Ha, farzandlar bor. Necha yil yashadingiz? Birinchi shunga javob bering. 15 yil. 15 yil yashadingiz. Nechta bolangiz bor? 4ta farzand. 4ta bola bor. 4ta qizmi? 3ta qiz, 1ta o'g'il. Qanaqa qilib 4ta bola bilan ajraldingiz? Sabab? Osha o'zi boshidan sira kelisha olmasdik. Yo, kelisha olmasa bitta tug'iladi. Jabimiz 2ta tug'iladi, 4ta tug'ilmaydi-da. Omin opa, yashayveradi, odam yashayveradi, ana erta tuzaladi deydi, indinga tuzaladi deydi, farzandlarni uzatadi. Baribir o'sha gap qoladi keyin. Olgan tarbiyasi baribir o'sha, agar qanaqa bo'lsa ota-ona tomonidan u aytadi-ku, bukrini go'rdam tuzatmaydi. Bilmadim endi, bu kishining ayollari haqida men gapirmayapman. Umuman o'zi shunday bir toifa bor. Erkakdir, ayoldir. Agar tarbiyasi yaxshi bo'lsa, olib ketadi ro'zg'orni. Omin opa endi deydi, qayoqqa boraman deydi. 50 dan oshdim deydi. Bola 4ta dedizmi? O'zingiz bilanmi ular? 3ta qiz chiqarilgan. Ha. Bitta o'g'il ayasi bilan. Necha yoshda o'zingiz yolg'iz? O'zim yolg'iz. Ha. O'g'il necha yoshda? 2001-yil 20 yoshda. Nima bilan ko'rishib turasizmi? Bola qizlar bilan? Bitta hovlini bo'lib olganmiz. 28 sotik hovli. 8 xona uy, 4 xonadan bo'lib olingan. Yarmisi xotiningiz yashaydi? Ha, yarmida. Har kuni ko'rib turasiz. Ha, ishga ishda qolib ketmaganim. Bo'lsa, ko'cha supurayotgan bo'lsa. Yo'q, endi ko'rib turadi har kuni de. Qo'shni bo'lgandek. Dunyoda o'limdan ham battar vaziyat mana shu. Bitta uyda yashab bir-bir bilan gaplashmaslik, er-xotinni ajralgan, u yana bir kuni ham o'zini bir ko'radi bir-birini, taloqini bergan ayol keta olmaydi. Erkak bilmadim xullas bir narsalar. Qo'ydim, bitta men bir ko'zim oldiga keltirgan narsa bo'ldi, mana deylik, mana 28 ta hovli. Ham to'y qurilgan. To'rxona sizniki, hamda davol olingan. Olinganmi? Devor. Olingan deb bilay. Devor olinmagan. Olinmaganmi devor? Devor olinmagan. Qo'sha lohatim bilan yashayman. Yo'q. Devor olinmagan bo'lsa, bitta hovli. Men gaplashmayman ham. Yo, gaplashmaysiz, ertaga mana ayol bo'lsangiz. Bo'lmaydi, og'ayna. Bu yerda davol qilib olib, eshigingiz bu yerdan bo'lgan taqdirda ham. Ha. Bari bolalaringiz mamdan kirib chiqadi, siz mamdan kirib chiqadi. Yo, achchiq haqiqat bir misol keltiring. Ikkala xotin bir hovlida. Er o'zini o'zi osib o'ldi. Shu bo'lgan voqea-da. Chunki
bu xotin, bu xotinni, bu xotin, bu xotinni tinchitmasin dedi. Birga biri yomonlayib, bir hovlida bir-birini ko'rib turadi. Siz borib devorni oling birinchi. Devorni oling. Bitta devorni olib, turmushga chiqadigan topilsa bo'ldi devorni. Bir haftada olib, keyin kelinni olib ketasiz, ha? Ha, yaxshi, niyat yaxshi. Mayli, mayli. Bunaqa bo'lsa bo'ladi, bunaqa bo'lsa. Xo'p, bo'lmasam har ikkalasi ham o'tdi, hammasi joyida, hayotini tushundik biz. Endi esa kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Faridaxon Oqilova, keling, 40 yoshda ekanlar. Asl Surxondaryo viloyatidan kelibdilar. Hozir Toshkent shahrida istiqomat qilar ekanlar. Ajrashgan ekanlar, bir nafar qizlari bor ekan. Oshpaz yordamchisi bo'lib ishlar ekanlar. Faridaxon Oqilova 40 yoshda Surxondaryo viloyatida tavallud topgan. 17 yoshli qizi bor. Bugungi kunda oshxonada oshpaz yordamchisi bo'lib ishlaydi. Umr yo'ldoshi bilan ajrashgan. 2013 yildan beri Toshkent shahrida istiqomat qiladi. Hayotdagi shiori: hayot na o'tmishda, na kelajakda bor, u hozir mavjud. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. To'xtamurod aka, yaxshimisizlar? Xo'p, Surxondaryo viloyatini? Surxondaryo viloyati Bandixon tumanidaman. Bandixon tumanidan. Bandixondan, hozir esa Toshkentda yashaysiz? Toshkentda. Toshkentda uy joyingiz bormi? Yo'q, kvartirada yashayman. Kvartirada yashaysiz. Qayerda oshxonada ishlaysiz? Sergelida. Sergelida o'rnida ishlayman. Yaxshi. Qizingiz necha yoshda? Qizim 17 yosh. Ha, katta ekan qizingiz. Hali o'zi qiz boladek-ku. Ha. Nima sababdan ajraldingiz? Men turmush o'rtog'im sevmay uylanganlar. Qaynona qaynotam havas qilib kelin qilganlar. Siz muhabbat endi qizlarni mehnat uchun qiladi. Ba'zi insonlar yashab ketadi deydi, lekin yashamadilar. Menni oldin sevganlari bo'lgan. Ismimga uylanib ketdilar. Men 5 oylik homila bilan onamdek yeb, onamdekda tuqqanman, qizimmi? Siz kimi bo'lasiz? Qo'shnilari bo'laman. Qo'shnilari bo'lasiz? Qo'shnilarim bo'laman. Bularni oldi dalda bo'lib keldim. Ha. Ilohim baxtlari ochilsin. Ochilsin. Siz olib kelyapsiz bo'lmasa? Ha, yaxshi. Dalda bo'lib ketdilar-da. Xo'p, yaxshi. To'xtamurodga savolingiz bormi? Savolim, Toshkentda siz qanchadan beri ishlaysiz? 2013-dan beri. 13'dan beri? 2013 yildan beri mana shu yerda ishlayapman. 10 yil bo'lgan. Onam 2015 olamdan o'tib ketdilar, onam. Qizim qo'limda qoldi keyin. Onam qarab turardi. Surxondaryoga borib kelasiz faqat. Boraman endi, ko'p borolmayman, yo'q. Bir yilda bir aytganingizdek. Akalaringiz bor, qizim yonimda o'qishda shetda qizim. Yaqinlaringiz bor. Qiz betda o'qiydi. Dadam bo'lar, dadam hayotlar. Bor, ko'r ko'p. Dadangiz ham keladimi sizga? Dadangiz necha yoshda? Dadam 56 yil tug'ilgan, 60'dan oshganlar. Faridaxon, qiyin-a? Qiyin, juda ham qiyin. Mana shu ko'rsatuvga kelishim juda ham tayyorlandim, to'g'risi, yana hayajonlanaman men hozir. Xo'p, mana qizingiz ham 17 yoshga to'lib qolibdi. Ertaga sovchi kutyapsiz. Ko'zlaringiz to'la yosh bo'lsa ham. Endi boring ayadirlar. Men turmushga bersangiz yolg'iz qolmang. Pronta insonga turmushga chiqing dedilar. Qizni o'zi tushungan mana. Baraka topsiz. To'g'ri dedim men. Ya, o'zimga yaxshi inson chiqqanda turmushga chiqardim, to'g'risi. Hayotda al dedi insonlar ko'p. Muhabbat pa. Aytibsiz, gap tugamaydi dedi. Sizda davringizga kirib oladi, ishonchingizga kiradi. Siz pulingiz uchun keladigan insonlar ko'p deyman. Dunyoga bir marta kelamiz, muhabbat pa. Biz ham yashashimiz kerak. O'sha bolani mana tashab qo'ymadim. Katta qildim o'zimni. Ishonganim uchun o'zimni anaqa bilan katta qildim. Hech kimni yordami bo'lmadi bu yerda, ota-onam faqat. Bor umidim qizimdan, to'g'risi. Yaxshi o'qishlaydi deb yaxshi yo'lga berish qizimni maqsadim shu. Men o'qishimga yetish olmadim, maqsadimga yeta olmadim. Mani ham o'qishlarim bor edi. Faridaxon, lekin men xohlardim mana shu chiroyli ko'zlardan ikkinchi yosh oqmasin. Nima uchun? Sababi bilasizmi? Ko'z yosh oqqanda o'sha sizni auraizamchi cho'kib qoladi ruhiyatingizda. Shunda chiroyli ko'zlar kimda bor? Shundoq mana 17 yoshar farzandi bor ekan. Insonlarda bir umr farzand dog'ida o'tganlar qancha? To'g'rida. To'g'ri bu gap. Baxtlisiz. Undan boshlab, men baxtliman deb yashaysiz, xo'pmi? Xo'p. Men qarang qizim. Mabodo siz aytgandek, aqlli, xushli erkak uchrab qolsa, ya'ni oliy ma'lumotli bo'lsa, hokazo. Siz aytgandek bo'lsa-da, sevsa, zaksdan ham o'tsa, uy joyi ham bo'lsa, boshqa bo'lib qolsa-chi?
Menga Toshkentdan bo'lgani yaxshi bo'lardi. Kuyovlikka nomzodlar mana. Viloyatdan degandim, Toshkentdan degandim. Boshqa viloyatdan. Endi siz Surxondaryolisiz. Ha. Andijondan, Farg'onadan yoki Qashqadaryodan, u yerdan bu yerdan bo'lib qolishmi, Navoiydan bo'lib, Buxorodan bo'lib qolish mumkin. Yaxshi inson bo'lsa. Endi ham zo'r bo'lsa-da, ham Toshkentdan ikki kal demora qilish kerak bizga. Oshxonada ishlamaysan dedi. Yo, hojalar bor bitta. Yo, ishlamayman mayli. Ishlamaysa ishlamaymiz. Ana, ishlamaydi. To'xtamaydi. Qani uyda o'tirgizib ro'zg'orga top kelsin, men gulday qilib hamma yonini tinchitib qo'yaman. Ana, o'zimga ishongan ayolman, to'g'risi. Shuncha yildan beri bitta qizimni otasiz bordan ziyod qilib boqyapman, to'g'ri? Bizning uy joyimiz yo'qligi uchun. Endi to'g'ri, yolg'iz qolmang, aya degan ekan. Hayotda o'zingizda ham lekin mag'rur qilsiz-a? Shukrlar. Hozirlayapsiz-a? Yolavordim, to'g'risi. Ha, Shuhrat aka. Men sizga aytay, Surxondaryoda 10 yil yashaganman. Jarqo'rg'on fabrikasining zam direktori bo'lgan profkom, oblast profkachi ko'targan hokimiyatga ishlaganman davrda. Hozir Surxondaryoda meni sizdan ko'p odam ko'rib turib, ertaga shovshu bo'lib borsangiz, Shuhratbek Parpiyev chiqdi dedi. Nimaga deng? 500 ta to'y o'tkazganman kamida, o'rtakashadim men. Bundan 40 yil burun Toshkentdan boshlab, shu yerda men ustozlarim Akademik teatrda dekoratorchi bo'lib ishlaganman. Yoshligimda o'zim tekstinchida. O'shaning uchun aytyapmanki, joy tanlamang. Ha. Odam tanlamang. Ha, ana, o'shada. Yo, joy tanlamang, odam tanlang. Yo, yo, tushunmadingiz. O'shani odamini. Ha. Shu joyni odamini. Nima? Ijobiy ma'no. Ijobiy ma'noda, xo'sh. Hali endi kuyov bola siz ham to'xtab turing. Muhiddinjon, Muhiddinjon men ham borman deb turibdi u yerda. Xo'sh, lekin bitta narsa borki, hayotda buni shou uslubida qabul qilasizmi, qadrli muxlis? Balkim bu narsa, bu ko'rsatuvni shunchaki ko'rsatuvmi yoki haqiqatdan ham bir jonli bir hayotiy bir manzara deb qabul qilasizmi? U sizning o'zingizda qolgan gap. Chunki har kim hayotni qarich bilan o'lchaydi. Ammo bizning vazifamiz shu insonlar yolg'iz yashamasin. Inson zotiki bor yolg'iz yashamaslik kerak. Farida, to'g'ri qilibsiz kelib. Xullasi Qamar kitob savdo do'kondan sizga sovg'a. Kim nima desa desin, sizning hayotingizga ularni hech ham daxli yo'q, chunki o'zlari yordam berisha olmaydi. Sizga ming rahmat olib kelganingiz uchun. Maro, oshxona jihozlari to'plamlar ham sizga sovg'a. Hozirni o'zda talash bo'lyapsiz, efirdan keyin nima bo'lasiz bilmayman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat, muhabbat. Gaplashamiz. Biz esa keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Keling, Muhabbat Sattorova 57 yoshda ekanlar. Jizzax viloyatidan kelibdilar, ajrashgan ekanlar. Muhabbatxon, keling. Muhabbatxon Sattorova 57 yoshda Jizzax viloyatida tavallud topgan, umr yo'ldoshi bilan ajrashgan. Ikki nafar qizi bor. Katta qizi turmushga chiqqan. Bugungi kunda Muhabbatxon choyxonada idish-tovoq yuvib, ro'zg'or tebratadi. Hayotdagi shiori har ishda xotin erning qo'l va oyog'i bo'lmoq lozim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Jizzaxni? Jizzaxda turaman. Men ajrashganman. Ha. Men ikkita qizcham bor. Bitta turmushga chiqib ketgan. Ikkita qizi? Bitta turmushga oldimda. Ha. 2006. Nima qilib ajraldingiz? Yaxshi inson emas edi, mehr ko'rmadi. Necha yil yashadingiz? Mana shu qizim chaqaloq qoluvdi. Eshikda qoluvdi. Hozir necha yoshda qizingiz? 15 yoshda. 15 yoshda. O'zim choyxonada ishlayman. Dada ayam yo'q, o'zi bitta qizman. Opa ukalar bormi? Aka uka yo'q, bitta qizman o'zim. Aka ukalar o'zi bilan o'di. Madin yashayman. Yo'q, o'zi bormi? Jigarlar bormishku? Jigarlar aytaman, aka ukam bormasa o'zi bilan. O'zi bilan o'zi, Amina opa. Hammasi o'zi bilan o'zi yolg'iz qolgan. Bo'lmasa choyxonada ishlarmidi, yozdi yolg'iz o'zlari. Xo'p opa, bu qadoq qo'llarga qaraganda mana qo'llarim. Qani ko'rsating menga? Shay yo'l tiribanda qo'lim salim deb bilamiz. O'zim o'rgilaysiz qadoq qo'llaringiz. Uyalmang. Uyalmang. Mehnatdan tirikchilikni aybi yo'q. Qizingiz mana 15 ga kiribdi. Amin opa. O'qiysizmi qizim? Mikrofonni oling. Katta o'qiyman. 9 sinfda? Ha, yaxshi. Oyingiz ko'p yig'laydilarmi? Bo'ladi, ko'p siqiladilar. Ismingiz nima qizim? Ziyoda. Ziyodaxon, o'zingiz olib keldingizmi deyman donangizni? O'zim olib keldim. O'zim yozdim. Yuring, olib boraman dedim.
Ko'p uyda yig'laylar, siqilarlar. Keyin chidolmadimda ko'z yoshlariga qaramay olib keldim oxiri. Ha, o'zim borgilar. Yaxshi qipsiz. Endi ertadan odamlar gap so'z qiladi-ku, undan qo'rqmadingizmi? Gap so'zi gapirar endi. Hammasi o'zini yo'liga gapirsa, aytaman. O'zini yo'liga gapiraversin, gapirsa. Shunday. O'sha gapirganlar kelib yordam beryaptimi? Yo'q. Ha, yashang. Mana choyxonada qo'llarini qaradingizmi o'zi mana aytyapman, mana qadoq qo'lli yolg'iz ayolning qo'lida bu. Bunday qo'llar uchun bilasizmi? Shunday bir gap borki, halol yashaydigan, halol rizq teradigan qadoq qo'lli ayollarga dunyoni bersa bo'ladi. Bunday farishtalar bular. Xo'p. Nimaga ajrashgansiz o'zi, Muhammad opa? Yaxshi inson bo'lmoqda. Dadam berurlar, bir-birimiz ko'rmaymiz. Shunday tushganman. Dadangiz majburlab berganlar. Ha, dadam majburladi. Boshqa yerga chiqmadingizmi? Yo'q. Bolalardan xabar oladimmi, yeringiz? Alimentam bermadi, shunday o'zim boqdim-da mana. Ha. Avval olni odamlar ishida ishladim, kichikda qiynaldim, keyin choyxonaga bordim-da, cherda o'zim bilan ishladi bu. Beshigingizni ko'tarib choyxonaga ham bordingizmi? Yo'q, isayib qolgandan keyin odamlarga munustan qupillab Kiy odamlar yirib olma. Ayiqlab qolgan paytlar bo'lgan. Ilojim yo'q, hech kim qo'y olmadi. Hammasi otasi yo'qdi, balam quldan ushlanmas edi. Endi ota yo'qda menda. O'sha vaqtda endi bedada qoldi. Ha. Baram deb olmoqsam, jirkan edi balamdan. Otasi yo'q, balam quldan ushlamayman. Ko'p azobim bor endi. Aisha majburmanmi, yo'q, nemanmi? Azob chekkandi. Yaxshi insonman. Urdi ketdim balam. Aya dedik, keyin shunday aytdim. Etta baba vazifam aytishim. Otam ko'rmadi, yana ko'rib turib yig'latdi qizim. Yaxshi so'masa shunday to'rtta xotin olgan. Men bilmayman uni. Dadam bu yerda dadam o'zi yo'q, ayam yo'q. Bitta akam, bitta akam bo'da. O'zi yo'liga, yo xabar olayam, boshqa qilaydimi? Keyin shu qizim shunday plan keldi-da, o'zim choyxonada ishlab soat 1 da kelaman. Ha, kechasi. Kechqurun. Ha, go'ydamni uyga qo'yib ketdim. Qiz bola olib bormayman-da choyxonaga. Go'yda olib bordim. Qarasam endi isayib, 9-dan sinab. Keyin qo'yib ketdim uyga mana ustidan. Hozir uyda ustun qutlab ketasiz. Uyda ustidan o'zi qutlab o'tiradi. Kelam, soat 1 da kelaman. Go'yda sal oldin kelaman. Ilojim yo'qdan shuning uchun shera chiqdik oxiri. Qo'rqasizmi qizim ba'zi? Qo'rqadi, hayo bor. Qo'rqaman. Qo'shnimizga chiqib turaman bahor payti. Unda ustimdan qulflab uyda o'tiraraman. Men uyda o'tiraman, yaxshi deyman-da. Darslarini o'qiydi, kitob o'qiydi. Qo'shninkida bira yo'qsa, bira yo'qmaydi. Yo'qmaydi, yo'q. Boshqa qiladi. Onasi qanday xuddi tashlab ketgan deb, undan uyda o'tirsa shu yaxshi deyman. Gapsuz kamayar deyman-da. Ana shunaqa azizlar. Bu hali biz siz izlab bir-bir kelayotgan yolg'izlar. Bular hali hammasi emas. Xo'p, Muhammad opa kelib yaxshi qilibsiz. Xo'sh, savol bormi Muhammad aka? Bor, qalbingiz ezildi-da aka. Endi hammani boshidan o'tganda aytishga oson. Yuragi eziladi. Sizga omad tilaymiz. Rahmat. Hamisha bir juft bilan yashang. Muhammad opa aytgandek, bu dunyoda hamma narsa yaxshi juft bo'lish kerak. Juftli yarashgandan she'r o'qib olib kelganman, buni o'zlari keyin o'qib beradi, tashab ketaman, men o'qiganim hozir yuragim bo'lmayapti. Ne bo'lsa ham hayotga juftli yarashgan, shu gap. Muhtinjon, sizda savol yo'qmi? Ay, rahmat, savol yo'q-a? Xo'p. Qamar kitob savdo do'kondan qizingizga sovg'a. Qizimga. Rahmat. Yolg'iz qolganda o'qiydi. Mana jonim. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Muhammad opa, lekin iltimosizdan qizingizni oldida yig'lamang. Chunki bu qiz, bilasizmi, bitta o'zi to'g'rimi shu taka, psixologiyasi o'zi juda ham ezilib ketganda, siz yana yig'lasangiz-chi, bu qiz hayotga nisbatan juda ham zada bo'lib va ishonasmi yo'q, mana shu aytishadiki, Amina opa, shu kardiogramma qilinsa, shu mana shu qizlarning yuragi rentgen qilinsa-chi, bilasizmi, qanchalik dog'i bor bo'lar ekanda. Endi mana shu dog'ni butun umr otalari shularga sovg'a qilib ketgan. O'zi javobini bersa bo'ldi. Muhabbatxon.
qizingiz oldida biz baxtlimiz bo'lamiz deydi. Baxtliman, alay qizim. Ha, albatta. Sanday tomchi yumshoq qamchida maqol. Sanday mana aqlli qizim bor deng. O'zim bor, oyog'im bor, qo'lim bor, pul topib turibman. Birovdan ko'cha qo'ydi, gaday vachalar juda ko'p. Mehribonlik uyiga tashlab ketmadim sanday. Albatta, aytingiz. Biz baxtlimiz deng. Hamda boshingizni ko'taring. Ha, baxtlimiz. Kulib chiqib keting. Kulib chiqib keting. Mana shu maro oshxona jihozlari nima uchun biz hamkorlarimiz ko'p, lekin ataylab tanlab oldik. Sababi mana ketsangiz, ovqatlarni qilib tayyorlab ketsangiz, bizda joylashtirib shunda o'z holicha saqlaydi. Saqlaydi. Shu oshxona jihozlarini ishlating. Mayli, rahmat, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Biz esa keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Nilufarxon Umurzoqova, Toshkent viloyatidan ajrashganlar oshpaz yordamchisi. Nilufarxon Umurzoqova 42 yoshda Toshkent viloyatida tavallud topgan. 17 yoshli o'g'li bor. Bugungi kunda maktab oshxonasida oshpaz yordamchisi bo'lib ishlaydi. Hayotdagi shiori: hech bir qilingan yaxshilik issiz yo'qolmaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Toshkent viloyatidan qayerdansiz? Qibray tumanidan. Qibray yaqin-ku, viloyatimiz yaqinda shaharga ham o'tib ketsa kerak. Ha, o'tadi, xudo xolisa. Ha, yaxshi. Nilufarxon, farzand bormi? Farzandim bor. Qizmi o'g'il? O'g'il, 17 yosh. 17 yosh shu qotda bo'lib qopti. Lekin o'g'limni xabari yo'q. Xabari yo'q. Ko'pga kelganim xabari yo'q. Hech kimga aytmadim uydagilarga. Kim bilan yashaysiz? Onam, ukam, oilasi bilan. Ha, birga yashaymiz. Adam o'tib ketganlar. Ha, endi ko'rganda aytgandir, bor bir sanam o'zingni baxtingni sinab ko'r deyishgandir, bir bo'lmasa bir. Yetishdi, ishxonamdagilar yetishdi. Ha, ha. Oshpaz yordamchisiz, a? Maktabda. Maktabda, yaxshi. Maktabda ishlaysiz. Qaysi maktabda ishlaysiz? 64 CB. Ha, CB'dagi. Mirzo Ulug'bek. Toshkentga qatnar ekansiz, bilamanmi, 64-chi maktab. Necha yil yashadingiz? 4-5 yil yashaganmiz. Keyin xo'jayinim, farzandim tug'ilgandan keyin ishlamadilar. O'shandan hammasi boshlandi-da. Ishlamasa chida o'zim ishlayman, mayli boqsam bo'ladi. Ishlayman desam ham bilmayman. Ko'p qizlar ham, qaynasinalarim aralashdi hayotimda. O'sha sabab. Qaynanachi? Qaynanam yaxshi edi, lekin ular ham ular tomon bo'lib qoldilar. Oy degina xotin ekansiz. Xo'p, Nilufarxon, bironta joyda o'zingizni aybdor deb bildingizmi? Yo'q, men o'zimni haqliman demayman hech qachon. Menda ham ayb o'tgandi. Ana o'shani aytayapman. Nima ayb edi o'sha? Xo'jayinim o'zi haydagan meni. Haydadi. Mana mana shu gap kerak menga mana. O'zi haydadi. Men sen bilan yashamayman dedi. Yo'q, o'zim chiqib ketmaganman. Hammasiga sabr qilganman. Ana shu narsa. Flyagalarda suv tashirdim. Tandirlardan non yopardim. Hammasiga sabr qilganman. O'g'lim borib kelib turadimi otasini? O'g'lim boraveradi. Men yuboraman o'zining bemalol. Hozir o'g'lim o'ziga xon, o'ziga bek. Anaqa men ukamni anaqasiga topshirib qo'yganman. O'g'limni tarbiyasi uchun ukam shug'ullanadi. Barib o'zingiz ham barib endi qarab men ham gaplashaman anaqa. Endi erkak deydi. Ko'proq endi ukam erkakdi u uchun. O'zi Nilufargul haqida eshitgansiz, shu insonni ota-onasi tomonidan qo'yiladigan ismlar ham bu yorug' olamdagi yarim nonida. Qarang, Nilufargul xuddi suvda faqat yashaydi. Suvda. Toshgulga o'xshab har doim ochilib turadi-da. Zax bo'lsa ham, boshqa narsa bo'lsa ham, lekin barib gulligini bildirib turadi. Siz ham o'sha motivatsiya bilan qoling. Yuzingizda fayz bor ekan, nur bor ekan, fayz. Amin opa. Ha, chiroyli. Shudaka, savol bormi? Birinchi marta adashibsiz, endi keyingi adashmang. O'ylab, fikrlab, sevib seviling. Bir shoirning chirin so'zi bor-ku. Ham sevil, ham sev. Bu. Yashang. Mo'yidinjon. Sizdan o'g'il. Mo'yidinjon majlisga kelgan, hali majlis tugamadi. Kutyapti hozir. Xo'p, Nilufarxon, Qamar kitob savdo do'kondan sizga ajoyib sovg'amiz, singlim. Biz o'ylaymizki, albatta bizni tomosha qilayotganlar ko'rgan zahoti Nilufarni o'sha haqiqatdan ham fayzli, nurli chehrasiga qarab turib, bu ayol aslida bizni oilamizni gullatadi deb tezda Zo'r TV telekanalini har galgidek shu yog'ilayotgan va hattoki hech bir jiringlashdan to'xtamayotgan telefonlari yana jiringlab ketadi. Maro, oshxona jihozlarini ham sizga to'plamini sovg'a qilamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Bo'ladigan gapni gapiramiz, marhamat. Yigitlar nima gaplar? Men nima deyman endi?
har kimning taqdiri har yerda. Ha. Qizlarimiz endi har joydan, har viloyatdan. Biz o'zimiz ham chetdan. Endi bu yog'iga endi Allohning buyurgani taqdir. Qanday aytaman, bitta joyda bir narsa yozgan edim, agar esimdan chiqmasa shuni aytib qo'yaman. Hozir yerning ham yo'ldoshi yaralgan oyim. Erning ham yaralgan yo'ldoshi oyim. Ikkisi bir tanu jon bo'lmasa, paydo bo'larmidi shu go'zal loyim degan bir narsa yozib qo'ydim, agar ma'qul kelsa. Ha, yaxshi. Yaxshi. Yo'ldosh endi juftlik yarashgan shunga o'xshagan bo'lsa kerak endi qanday bo'ladi? Hozir buradangi gapni gaplatsak, birinchisi Toshkentga bo'lsa roziman dedi. Dedi. Farida xon. Ha. Asl Surxondaryodan bo'lsa ham. Endi men bu juvonamiz. Bu ham oyda bitta ro'zg'orni qayirib qo'yadigan juvoniga ochib o'g'am. Yaxshi. Ku sizlarda agar muomala gaplashish niyatingiz bo'lsa, ayyo, menga sizlarga gaplashishim kerak. Sababi endi mening yoshim gapni ochiq ko'rinishimga nisbatan bo'lsa, yoshga o'xshagani bilan yoshim katta. Farzandlarim bular qatori. To'g'ri. Men kelinlarim bor, nabiralarim bor. Qayerga yosh bo'lmaydi. Oliy ma'lumot, oliy jinoiy mulohaza bilan ish qilmasa, yashang. Tashqaridan bir so'z otib qo'ysa, quloqimizga yomon tegadi. Yashang. Yashang. Shuning uchun endi biz jinoiy fikrlab nomerimizni beramiz. Atrofdan bir hozir endi har qalay mana sizlarga aytdim, o'zimiz yurtimizda ham shov-shuv bo'ladi. Kamida shu kungacha mana 60 yildan beri akam yonida sahnada yurganman, boshligimdan beri Toshkentda o'qib, shu yerda yurib, ustozlarim hammasi Akademiya teatrida artistlari. Hammasini qo'ldan non yeganman, suv ichganman. Ha-ha. O'shaning uchun men bir oz o'ylanishimga to'g'ri keldi. O'ylaysiz, to'g'ri qilasiz. Chunki bolangiz bilan teng bo'lmaydi. Yo'q, qizim, men qiz bo'lib ham qolmishiga o'zimni madaniyatim ham to'g'ri kelmaydi. To'g'ri aytasiz. Ma'qul, ma'qul. Sizchi Mo'ydinjon? Endi. Xo'sh. Taqdir bu. Yo, uchchalarni ko'rdingiz, nima bo'ldi? Yo, bittasi Toshkentda qolaman dedi. Ikkinchisi Mo'ydindan katta. Ha. Bitti uchinchi manbi. Ha, uchinchi manbi. Bitti gaplashib ko'radimi, ko'radimi? Ko'rasiz, gaplashib ko'rasizmi? Endi o'zi o'sha o'tgan sonlarda o'tgan ko'rsatuvlarda chiqqan qizlarni topib gaplashib, nomerini olib gaplashmoqchi bo'lib kelgandim. Unda anu qizlardan so'rang-da, olib oling, bo'lmasam. Berishadi, qaysi biri sizga yoqqanmidi? Ha. Qaysi biri? Shahrisabzlik Zamira Sherova. Ha, Sherqulova. Ajab emas, Mo'ydinjon. Demak, Mo'ydin bejizga kelmagan. Hozir mana shu qizni olib kirdi-yu, o'shadan olib telefonni oling-da, o'shalar bilan bog'laning ikkala qiz bilan. Xo'p, bo'lmasam ertaga shov-shov bo'ladigan bu ko'rsatuvimiz hitga aylanadigan hit kelyapti, chunki kimsan Shuhratbek Parpiyev bizda chiqyaptilar. Aytishlarga qaraganda 64 yoshda ekanlar. Andijon viloyatini Asaka tumanidan kelganlar, ahli ayollar vafot etgan, oliy ma'lumotli tadbirkor ekanlar. Bir qizlari bor. Lekin ahli ayollari shu mana shu uchinchisi haqiqatdan ham chiroyli yashayotgan bir paytda olamdan ko'z yumadilar va ular eng asosisi yor-yor dasturini har kungi muxlisi bo'lgan ekanlar. Aytibdilarki, tezda borib yor-yorga uchrashing, yolg'iz qolmang otasi deb oxirgi vasiyatni qilgan ekanlar. Vaqtingiz topilsin ilohim. Va Mo'ydinjon Qurbonovni ekraningizda tomosha qilyapsiz. 52 yoshdalar, Farg'ona viloyatidan kelganlar, ajrashganlar, Buvayda tumanidan. Ham dehqonchilik qiladilar, ham usta ekanlar kasblari. 15 yil yashab, 4 ta bola bilan ajrashganlar. Ayni damda o'sha 28 sotiq yerda istiqomat qiladilar, alohida qilib uy joylari berilgan. O'zlari esa alohida uylari bor, o'ylanish uchun uy joy bor. Ilohim tez kunda baxtingiz ochilsin. Har ikkalangiz ham, hamma kelganlar ham o'z baxtini topsin. Omon bo'linglar. Rahmat, salom. Sog' bo'linglar. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Xo'sh, azizlar, bizda mana shunaqangi hangomalar va taqdirlar edi. Biz esa dastur so'ngida yana bir marotaba hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Demak, Qamar kitob savdo do'koniga, Samiya Collection, Kibili Home, Validam, Mudo Concept va albatta Maro oshxona jihozlari to'plamiga minnatdorchilik bildiramiz va xulosa.
Marhamat, Amirova. Endi xulosa qiladigan bo'lsak, bu Shuhratbek ja taniqli bir insonlar qatoridan joy olgan ekan. Oliy ma'lumotli, har holda dunyo qarashi keng, o'ziga mos inson bugun to'g'ri kelmadi-da. Yosh jihatidan. Albatta. Fikrlash qobiliyatidan to'g'ri keldi, lekin juda yaxshi etdi. Men farzandimdan yosh farzandi bilan teng insonga uylana olmayman dedi. Yaxshi gap gapirdi. Juda yaxshi gap gapirdi. Chunki gap hamma ham aytavermaydi. Hamma ham aytavermaydi. O'zimizning yoshimizga yarashadigan ish qilaylik dedi. O'zini juda to'g'ri qildi. Endi Mo'ydinchonga kelsak, u unga loyiqi bo'lmadi shikilidi. Oldingi ko'rsatuvdan ko'rganlari bor ekan, o'shalarni gaplashib ko'raman dedi Zora. Endi unga loyiqi chiqqan taqdirda ham bu Mo'ydinjonning sharoitiga ko'ra juda og'ir, juda qiyin masala. Juda qiyin. Bir hovlida xotimdan yashash mumkin emas. Mumkin emas. Chunki davol olaman degan bilan davol olgan taqdirda ham eshi yonma-yon. Yo'q, chiqsa ko'radi, kirsa ko'radi. Yancha qiyin. Hayot bo'lmaydi. Hayot emas. Anlayam ki bana diye bir hani bir yum var bir ada parvana da jetti yaşayman dese başka gel. İlahım tez günlerde hamması bakli bolsun, saadetli bolsun. Azizler, kimler uçundur bizi siz kun keçiriyatken bana şu hayat ve kunlar bir asır dek tüyledi. Kimler uçundur ise bir lahza dek tüyledi. Kimler uçundur ise bu otayetken lahzalar bütün başlı bir umurning bir belgisi. Nima bo'lganda ham, ilohim har bir o'tayotgan soniyalarimiz biz uchun ishlasin. Biz vaqtning quli emas, balki vaqt bizning qulimiz bo'lsin. Baxt bizga xizmat qilsin. Omad bizga qarasin. Xuddi mana shunday xushlasalarda didolashguncha deb qolamiz. Omon bo'ling. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.